Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala aşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve cealna mimmen yestemi'unel kavlu feyettebi'una ahsana. وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْدَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ Esma-ül Hüsna silsile derslerimizden nöbettekisi Allah-u Teala'nın güzel isimlerinden El-A'la ismini okuyarken idik. Bugün üçüncü dersimiz. Allah Azze ve Celle Kur'an'da merhamet kıladı. سَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَى Ey Muhammed Aleyhisselam, en âli zat bulmuş perverdigarıngiz namını har qanday aybi nuqsondan poklang. Al-A'la. Hamma narsadan oliy, eng oliy zot. Payg'ambarimiz duo qilganlar. Allohumma hdini fi man hadayt. Allohumma hdini fi man hadayt. Parvardigor, meni sen o'zing hidoyat qilgan bandalar qatorida hidoyat qilgin. To'rtta ne'mat. Hidoyat, sog'liq, kifoyalilik va tinchlik. Mana shu to'rt ne'matni Alloh taolo qaysi bandani ustida jamlagan bo'lsa, shu bandasiga ne'matini to'liq qilib beribdi. Endi mana shu to'rt ne'matning ichida eng avvalgisi hidoyat turadi. Hidoyat degan ne'matni bir raqami bilan belgilaylik. Orqasidan sog'liqni 0 deb yozaylik. Demak, bir odamga Alloh hidoyat va sog'liq bergan bo'lsa, 10 raqam bo'ldi. Endi buni yonboshiga kifoyalik, bir narsaga muhtoj bo'lmaslik degan ne'matni berdi. Uni ham bitta nol deylik. 1, 2 ta nol, 100 bo'ldi. Endi Alloh taolo buning orqasidan tinchlik ne'matini berdi. 1, 3 ta nol, 1000 bo'ldi. Hidoyat, sog'liq, kifoyalik va tinchlik. Shunday qilib, shu nollarni yozib ketaylik. Solih ayol bitta nol. Salohiyatli farzandlar yana bitta nol. Keng hovli yana bitta nol. Shuna qilib yozib ketaversak, kimdadir 100 ming bo'ladi raqami. Kimidir raqami 10 million bo'ladi. Endi mana shu 10 millionni oldidan birni olib qo'ysangiz, nechchi qoladi? 0 qoladi. Shuning uchun birodarlar, bir insonni Alloh taolo hidoyat bilan ne'matlamagan bo'lsa, hidoyat bermagan bo'lsa, qolgan dunyodagi hamma kengchiliklarni bergan bo'lsa, bu odamga berilgan ne'mat to'liq deyilmaydi. Ali ibn Abi Talib aytadi, kimga Alloh taolo hidoyat, sog'lik, kifoyalik va tinchlikni ato qilgan bo'lsa, bas bu bandasiga Alloh ikrom ko'rsatibdi. Bu kishi uchun dunyo ne'matlari to'liq berilibdi. Hidoyat, sog'lik, kifoyalilik, muhtoj bo'lmaslik va tinchlik. Bormi shu ne'mat ustimizda? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Juda ko'pchiligimiz ustimizda bor bular. Faqat bularni ne'mat ekanligini his qilmaymiz-da. Bir odamga tirichligingiz nima bo'layapti desa, Xudoga shukr, yetib turibdi deydi. Ha, demak, Rasulullohning duosi sizni ustingizga ijobat bo'libdi deysiz. Desiz, qanday deydi? Qanaqa duo? Asarlarda keltiriladi payg'ambarimizning duosi. Uzot, Allohumma man ahabbani faj'al rizqahu kafafan degan ekanlar. Ma'nosi qanaqa? Parvardigor, kim meni yaxshi ko'rsa, Muhammad alayhisalomni kim yaxshi ko'rsa, bas uni rizqini kifoyalik qilgin degan ekanlar. Biroqga muhtoj bo'lmayapsizmi? Topganingiz kami ko'rsangiz yopib turibdimi? Seyfda yo'q, divantayda yo'q. Yo'q-da unaqa. Kerak bo'lganda bitiyapti ishingiz. Mana shu odamga payg'ambarimizning duosi ijobi, duosi haq bo'libdi. Demak, hidoyat, sog'lik, kifoyalilik, tinchlik ne'mati kimga berilgan bo'lsa, dunyoni ne'mati komil qilib berilibdi. Bu Ali ibn Abi Talibning so'zi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qaranglar da birodarlar, biz shu noshukurimizda, biz g'ofilimizda, biz insonimizda unutuvchi. Rasululloh aytibdilar. İmam Buhari ve Tirmizi'den keltirilgan hadis. Men asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afa fi badanihi, ve indahu quta yawmihi, ke annama hizat lahu dunya.
sizlardan qaysi biringiz qalbi xotirjam tong ottirsa. Demak yurti tinch, boshida tomi bor, yotadigan ko'rpasi bor. Muafa fi badanihi, jasadi sog'lom bo'lsa dardlardan. Va indahu quta yawmihi, 3 kunga yetadigan ovqati bo'lsa. Bas go'yoki butun dunyo uning qo'l ostida jamlanibdi. Kimilarda yo'q shu narsa aytinglarchi? Yurtingiz tinch, boshingizda tomingiz bor, taningiz sog', bir kunlik ovqatingiz bor. Hammamizda bor bu. Hammamizda bor. Mana shu odamni payg'ambarimiz dunyodagi eng xotirjam boy odam deb aytibdilar. Ammo bizi tasavvurimizdagi eng xotirjam boy odam kim? Puli ko'p odam. Rasululloh aytayotgan tasavvur o'lchov shuncha bir xil bo'lyapti, bizniki boshqacha bo'lyapti. Uchinchi bir insonning xotirjam bo'lishligi, hayotda saodatli yashashligi puliga bog'liq emas. O'lchov tushunchasiga, tasavvuriga bog'liq. Bu hadisda zikr qilingan omonlik birodarlar, iymoniy omonlik deyiladi. Haqiqiy omonlikka kim erishadi? Iymoni bor odam. Alloh taolo aytadi, agar bilsangiz aytingchi, qaysi guruh qo'rqmay xotirjam bo'lishga haqliroq? Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm bilan aralashtirmagan zotlar. Ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va o'shalar hidoyat topguchidirlar. An'om surasi. Mana shu oyatda ulaykal amnu lahum deyilganida omonlik bularga ham va boshqalarga ham bo'lardi. Lekin oyatda ulaykal lahumul amn, omonlik ular uchun deyildi. Iymoni bor odam uchun omonlik bo'ladi hayotda. Iymoni yo'q odamga omonlik bo'lmaydi. Garchi yurti tinch bo'lsa ham, garchi sog'ligi bo'lsa ham, garchi puli bo'lsa ham, iymoni yo'qmi? Bu odam xotirjam yasha olmaydi dunyoda. Buni Rabbimiz subhanahu va taolo aytibdi. Ana shu omonlikka ega bo'lishligi uchun, hayotda saodatli umr kechirishligi uchun inson qancha mehnat qilish kerak? Qarang, ismingizni oldiga doktor degan bitta so'zni qo'shib aytishlari uchun 30 yil mehnat qilasiz. Doktor palonchi, doktor palonchi, professor palonchi. Shu ismingizni oldiga doktor yoki professor degan bitta unvonni, laqabni olishingiz uchun 30 yil umringizni sarflaysiz. Endi oxirat uchun, abadiy saodat uchun, Alloh taolo o'zini bandalarga tayyorlab qo'ygan jannat uchun ana shu narsaga yetishgani necha yil mehnat qildingiz? Alloh taolo aytadi hadis qudusida, o'zimning solih bandalarimga ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va insonlarning aqliga kelmagan ne'matlarni tayyorlab qo'ydim. Ana shu ne'matga erishishlik uchun necha yilingizni sarfladingiz? Hidoyat. Bu inson mehnat qilib, vaqtini sarflab erishadigan narsami? Yoki Alloh taolani bir bandaga berib qo'ygan hadiyasimi? Hidoyat. Inson mehnat qilib, vaqtini sarflab erishadigan narsami? Yoki Alloh taolo shunday hadiya qilib berib qo'ygan narsami? Agar hadiya desangiz, Alloh monolarga hidoyati beribdi, monolarga bermabdi. Unda baxillik qilib qo'ygan bo'ladi-yu. Parvardigor, sen hidoyati bermagansan desang menga hadiya edi. Allohga beribsan, bizga bermabsan. Endi nimaga bizni do'zaxga kirgizasan deydimi? Hadiya emas ekan demak. Nima ekan unda? Mehnat ekan, mashaqqat ekan, harakat ekan, vaqt sarflash ekan. Hayotingizda bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta mehnat qilishingiz shart. O'z-o'zidan hech narsa kelib qolmaydi. Qorin kattayib ketdi. Nima qilish kerak? O'z bilasiz. Quvvatsiz bo'lib ketdingiz. Nima qilish kerak? O'zingiz bilasiz. Arzimagan bu dunyoda ozgina matohiga erishishlik uchun mehnat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, eng ulug' bo'lgan ne'mat, hidoyatga erishish uchun mehnat qilmaslik kerak deb o'ylaymizmi? Ilm bo'ladimi, hunar bo'ladimi? Albatta odam bolasi davomiy suratda uzoq muddat mehnat qiladi, shu narsaga erishadi. To'g'rimi? Mana shu aqldan. Alloh azza va jalla aytadi, astagfirullah. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran va imma kafura. Dar haqiqat biz uni insonni
xoh u shukr qiluvchi musulmon bo'lsin va xoh ko'rinmak kofir bo'lsin, to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Hidoyat qilsa ham biri kofir, biri mu'min ekan. Boshqa oyatda walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khayrot deydi. Har kimning o'z yuzlanadigan tarafi bor. Bas yaxshi ishlarga shoshilingiz. Nozik nuqta, mana hozir men sizlarga bergan savolni javobi. Ayrim odamlar hidoyatni Alloh tomonidan beriladigan ato, hadiya deb tasavvur qilishadi. Bo'yingiz, rangingiz, ko'zingiz rangi, sochingiz Allohning atosi. Siz bu yerda hech narsa qilganingiz yo'q, Alloh shunday berdi. Qaysi zamonda yashashingiz, kimning farzandi bo'lishingiz bu ato. Bunga siz qanaqa aloqangiz yo'q. Bu ato. Endi undan tashqari narsalar, birodarlar, mehnat. Uyda jim o'tiradi-yu, Alloh taolo "Men senga bandam hidoyatni" deydi-da, keyin taqvodor bo'lib qoladi. U hech narsa qilmaydi-yu, jonini qiynamaydi. Shu to'g'ri tasavvurmi? Kim aytdi bunaqa bo'ladi? Alloh insob beribdi-da, namoz yiqilib qopti. Bizga ham insob bersa yiqilib qolarmiz. Alloh hidoyat qildi-da, to'g'ri yo'l yurib qopti. Bizga ham hidoyat bersa bo'lib qolarmiz. Birodar, adashyapsan shu yerda. Hidoyat Alloh berib qo'yadigan hadiya, ato, podarok emas. Sen qo'lingni cho'zasan, mehnat qilasan, vaqtingni sarflaysan, Alloh inib beradi buni. Alloh seni ham hidoyat qilgan. Qaraginda. Koinotni yaratdi-da, qara unga dedi. Anbiyolarni yubordi, kitoblarni nozil qildi, Qur'onni oramizga tushirib qo'ydi. Alloh hammamizni hidoyatli bo'lishga imkoniyatimizni bir xil qilib qo'ydi. Tushunyapsizlarmi nima haqida gap ketyapti? Allohga to'ngamanglar, o'zingizlarda zalolat yurganinglarda. Ey birodarlar. Sizni birov bo'yningizdan balab aroq ichirmayapti. Siz o'zingiz qilyapsiz uni. Inna alayna lal huda. Alloh taolo aytadi, shak shubhasiz hidoyat yolg'iz bizning zimmamizdadir. Hidoyat yolg'iz bizning zimmamizdadir. Nima degani bu? Inna alayna lal huda. Lafzi jalola bo'lgan Alloh kalimasi oldida ala kelsa, alalloh bo'lsa, shu narsani Alloh o'zini zimmasiga olganligini bildiradi. Va alallohi qasdus sabil deydi Alloh Qur'onda. To'g'ri yo'lga hidoyat qilish yolg'iz Allohning izmidadir. Yana bir oyatda. Va ma min dabbatin fil ardi illa alallohi rizquha. O'rmalaganki jonivor bor, uni rizqi Allohning zimmasida. O'rmalaganki jonivor rizqi bormi? Alloh beradi. Alloh yetkazaman dedi, o'zini zimmasiga oldi. Xuddi shunga o'xshagandek hidoyat qilishni ham Alloh o'zini zimmasiga oldi. Shak shubhasiz insonlarni hidoyat qilish bizning zimmamizdadir. Hidoyat qilish Allohdan, qabul qilish bandadan. Qur'onni tushirib qo'ydi, payg'ambarlarni yuborib qo'ydi, koinotni yaratib qo'ydi va oramizda Allohni diniga da'vat qilib, sizni hidoyatga chaqiradigan odamlarni qo'yib qo'ydi. Sizga taklif qilindi hidoyat, birodar. Allohdan taklif, bandadan qabul. Hidoyatni taklif qilib qo'ygan joyda bandalar qabul qilmasdan, Alloh bizga ham insob bersa tasharmiz deyotgan bo'lsa, bu gunohini. Bular tushunarli ham sanabdi. Bitta misol bilan tushuntiramiz. Mashinalarda radio bor. Radio efirni tasavvur qilinglar. Demak, falon to'lqindagi falon radiostansiya o'zini eshittirishini boshladi. Kim xohlasa, shu radiostansiyani to'lqiniga, shu radiostansiyani to'lqiniga priyomligini moslaydi-da eshitishi mumkin. Hammaga imkoniyat bir xil. Shunda bir odam aytsa, "Yo'q, u radiostansiya meni priyomligimga alohida to'lqin yuborsa, keyin eshitaman" desa. Aqldan bo'ladimi? Efir ketyapti. Xohlaganlar eshityapti. Birozdan keyin efir tugaydi, eshitgan eshitdi, eshitmagan eshitmadi. Lillahil masalul a'la. Alloh taolaning hidoyat degan efirini Alloh taolo dunyoga teng yayib qo'ygan. Bizi radio priyomiklarimiz nasroka qilib buni eshitish eshitmaslik ixtiyorimizda. U efir qiyomatgacha turadi, faqat biz o'lamiz, biz uchun tugaydi. Eshitgan bo'lsangiz, qabul qilgan bo'lsangiz yutdingiz, aks holda yutkizdingiz. Shuning uchun eslilik qilib
Allah hala genç boladı mı? Boladı. Allah hala mı genç bulmuydu mu? Bulmuydu. Demek beni Allah bir namaz buluşumu halaptı da üçüncün bir namaz bulup yürüp bandı falsafa sokuydu. Bir uğrasız tumşuğuya. Nemege urduyun dese hazır ki falsafanı kaytarasız. Allah hala genç buladı mı? Buladı. Allah hala mı genç bulmuydu mu? Bulmuydu. Demek seni bunun inisinin için hem Allah halaptı. Nemege taşı yapsan ben gidiyorsunuz. Ömer'in Hattab'da aldı, yoğurunu alıp gelişti. Kaleyin de, subhanallah. Ya emiral muminin, kazay kadar ki Allah oğullu kıladı da yozgeneken, Allah'ın yozgenini kıldım. Şimdi Allah'ın yozgenini kısam, benim kolumu kesersin mi? Dedi, ha, Allah senin kolini kesti gibi hem yozgen, deyip kolunu keskeneken. Demek buradalar, hidayet Allah tomonidan taklif kılındı, bandalar endi onu makılış gerek, kabul kılışlığı gerek. Eğer hemen Allah da Allah mecbur mu'min kıp olganı da onda cennetke kiriştirme hacatı bu arada. Hiç nese kımadı yok. Bir benden Allah da Allah mecbur kafir kıp olgan olsa onun ihtiyarı siz. Dozdaki kiriştirme de kadar adalet olar. Çünkü insanlar neyin? İmange kilişi ya ki kafir buluşunu Allah da Allah takdirge bitken İmam Azamet adı Fikhul Akbar'da ketebehu bil vasf la bil hukum deydi. Bir insonni kofir mu'min bo'lishligini vasf qilib yozdi, hukm qilib yozmadi. Kofir bo'lsin demadi. Agar kofir bo'lsin deganda hukm bo'lardi, uni jazolash to'g'ri bo'lmas edi. Balki vasf qildi. Kofir bo'ladi, mu'min bo'ladi o'zining ixtiyori bilan. Taklif qilinganda qabul qiladi. Demak, mu'min bo'ladi. Alloh buni bilib yozib qo'ydi shuni. Hidoyatni Alloh taolo bandalarning orasiga tushirib qo'yibdi. Qur'on bor, sunnat bor, ulamolar bor, darslar bor. Aytish mumkin bo'lsa, hidoyat efiri ketyapti. Siz o'zingizni radio programingizni o'sha efirga moslang. Izlang, eshiting, fikr qiling, vaqtingizni sarflang, kuchingizni sarflang. Hidoyat vaqt va mehnatni talab qiladi. Javob chiqdimi savolimizga? Hidoyat Allohning hadiyasi ekanmi? Yoki banda mehnat qilib, vaqtini, umrini sarflab erishadigan narsa ekanmi? Ikkinchisi ekana? Hidoyat vaqt va mehnatni talab qiladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna alan-nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.